Bitta narsa, bir kishi menga xiyonat qilib ketdi va bu narsani man bitta iymon bilan gaplashib o'tirganda aytganimda, u qanaqa inson edi deganda, namoz o'qirdimi deganda, yo'q, o'qimasdi, man namoz o'qisam divanda o'tirardi deganimda, bunaqa inson bilan ishlama. Yo'q, o'zi yomon emasdi, yomonligi bir kishini haqqidan qo'rqardi, boshqa boshqa desam, yo'q, namoz o'qimaydigan insonlar o'ylaydiki, man hammasini yaxshi insonman. Ya'ni shayton ularga taskin beradi. Sen yaxshi insonsan, yomonlik qilmayapsan deydi. Aslida ularni namoz o'qimayotganini o'zi yomonlik. Chunki bu dunyoda shaytonning vazifasi shu, ularni namoz o'qishdan qaytarish. Chunki bu dunyodagi farzimiz shu namoz o'qish deganiga man bitta narsani tushunib yetdim. Namoz o'qiyaptimi inson, u shayton bilan kurashyapti deb. Namoz o'qiyaptimi inson, u harakat qilyapti isloh bo'lishga. Ertami kechmi namoz o'qiyversa, o'qiyversa u isloh bo'ladi. Ya'ni o'zini boshqaryapti, uni shayton boshqarmayapti. O'sha uchun namozingizni qanday qilib bo'lsa ham, sizni chalg'itsa ham, o'ng'osiz aytsa ham, boshqa ishingiz bilan band qilsa ham, boshqa qilsa ham namozingizni o'qishdan hech qachon, hech qachon o'zingizni uring, qo'ying, namozingizni o'qing. O'shanda isloh qilishni boshlaysiz. O'ylamang, man yaxshi insonman, man hech kimning haqqini yemayapman, boshqa qilmayapman demang. Chunki shaytonning vazifasi u emas, shaytonning vazifasi sizni namozdan tortib olish. Keyin u qolganlari bo'ladi. O'sha uchun siz tushuning, agar namoz o'qimayapsizmi, demak shayton sizdagi o'sha vazifasini uddalayapti.